assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Ilmi chuqur mana shunda ilmi o'tkir insonlar biz viloyatimiz kelish albatta bu hammasi yaxshilikka. Bitta savol bermoqchiman. Ko'p siz ijtimoiy tarmoqlarda savol javoblaringiz, ma'ruzalaringizni ko'rib boraman. Savolim shuni iboratki, tushingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rganmisiz va ko'rgan bo'lsangiz izoh bering. Ha. Shu savolni ko'p berishdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni tushingizda ko'rganmisiz? Ko'rgan bo'lsangiz izoh bering deyaptilar. Dilshodbek ukamiz bu kishi bilan kecha ham gaplashgan edik. Meni mehmonga chaqirdilar. Mana keldim mehmonga. İnşallah va'daga vafa qildik. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni tushingizda ko'rganmisiz? Men bu savolga to'g'risi javob bergim kelmaydi doim ham. Ko'rganman desam ham ya'ni qanaqadir sirni ochgan bo'lib qolaman. Ko'rmaganman desam ham bo'lmaydi. Ba'zi tushlar bor, u Alloh bilan banda o'rtasidagi sir. Alloh taolo buni Yusuf alayhi salatu vasallamning otalari nomidan zikr qilgan. Buni akalaringa aytma degan. Tushni aytish umumiy ommaga ya'ni yoqimli ish emas. Va tushga suyanish ham unaqa buyurilgan ishlardan emas. Tush bir bashorat. Ba'zi odamlar haqida bashoratlarni tushda ko'rish mumkin. Uni iloji boricha maxfiy qolsa barakasini ko'radi. Oshkor bo'lib ketsa hasadchi bor. Fayakidu laka kayda. Sizga hoy hasad qilishadi. Hasad qilganda tushning hasadini oqibatida tushning barakasi yo'qoladi. Yusuf alayhissalom 12 ta 10 o yulduzni ko'rdi, oy va quyosh bunga sajda qilayotgan edi. Juda muhtaram tush bu. Shunaqa muhtaram tushni kelib otalariga aytdi. Inni ro'aytu men ko'rdim, ahada ashara kawkaba va shamsa val qamar ro'aytuhum li sajidi. Menga sajda qilishayotgan edi. Deganda ya bu ne dedi otalari. Buni akalaringa aytma. Aytma fayakidu laka kayda inna shaytona lakum aduwwun mubin. Sizga xiyla qilishadi, makr qilishadi, hasad qilishadi, shayton ochiq-oydin dushmaningiz. Uni aytmagani uchun 30 yil o'tdi. Bir tushni otalariga aytdi, ahli ilmga aitsa bo'ladi. Bir ahli ilmga bir odamga o'ziga aitsa joiz, yaxshi. Uni sizga ko'rsatadi-da yo'lini, undoq qil, bundoq qil deydi. Ota o'rgatdi, akalaringa indama dedi. Aytmasdan 30 yil o'tganda borib Misrni egasiga aylandi Yusuf. Tushning ta'biri. Aytsa balki qop ketardi, aytsa akalari quduqqa tashamasdi balki, yarim yo'lda bo'g'izlardi. Balki. Buni oldini olib u kishi yashirdi, barakasini ko'rdi. Shuning uchun tush masalasida boshqalarga ham tavsiya. Iloji boricha tush ko'rsangiz bashorat u. Tushni payg'ambar alayhi salatu vasallam nubuvvatning 46dan biri deganlar. Nimaga 46dan biri deganlar? Vahiy 23 yil nozil bo'lgan. 23 yilni 6 oyi tush bilan bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam 6 oy tush ko'rardilar. Ko'rgan tushlari kunduzi ko'rgandek joriy bo'lardi. 6 oy. Keyin qolgan 23 yil, 6 oy kam 23 yil Iqrodan boshlab oxirgi suragacha Al-yawma akmaltu lakum dinakumgacha nozil bo'ldi 23 yil. 23 6 oyga bo'lsa 46 juz bo'ladi, to'g'rimi? O'sha 46 juzning bir qismi tush edi. Payg'ambarlik to'xtadi, tush qoldi. Tushning bashorati bor birodarlar. Alloh subhanahu va taolo ba'zi bandalarini tush bilan ogohlantirib bashorat berib turadi. Tushdan hukm olmaymiz. Tushda shunday bo'pti, tushda bunday bo'pti, Hazrat rahimahulloh aytardilar. Bir odam keldi deydilar. Aytib beradilar-da tushni odamlar shunaqa ajabda o'r ko'tarib yuradi-da. Bir odam keldi deydilar. Kelib shu qimtinib turibdi, mana shu o'g'limizda deb kichkina bolani ko'rsatishyapti. Buni ajoyib ish qilgandek endi. Ha nima gap desa, shu o'g'limiz kecha Rasulullohni ko'ribdi tushlarida. Sizga salom aytibdilar. Desa Hazrat o'ylab turib, tushga nimalar kirmaydi deysiz. Nima qilaylik degan haliga? Desa eng yaxshi tavsiya hech kimga aytmaydi deganlar. Hech kimga aytmaydi. Aytmasa o'zi uchun barakot va faxrlanmaydi. Yana Hazrat aytadi bir kishi kelib, "Men tushimda Rasulullohni ko'rdim. Endi men sahoba bo'ldim. Sizlar menga tobiinsizlar" dermiş. Bunaqa bo'lmaydi.
tush birodarlar bashorat albatta yaxshilik yaxshi ko'rgan Rasulullohni ko'rgan odam ayni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgan bo'ladi faqat shartlari bor. Rasululloh desa oppoq soqollik oppoq yaktaglik odamni ko'rdim desa u Rasululloh emas. Nimaga siyratdan bizga aniq Rasulullohni soqollari oq emas. Qop qora bo'lgan. Dunyodan o'tganlarida 3-5 ta oq ko'ringan sochlarida. Tamomida oq yo'q. Rasulullohning siyratdagi bizga kelgan xabarlari, sahih rivoyatlaridagi siyratni ko'rsa, ayni Rasulullohni ko'rgan bo'ladi. Boshqa siyratni qo'yib, men Rasulullohman desa, u Rasululloh bo'lmasligi mumkin. Tushunarlimi? Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxir da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Parvardigoro bu suhbatlarimizni manfaatli qilgin. Qalblarimizda ixlosni sobit qilgin. Tillarimizdan haqni joriy qilgin. Amallarimizda taqvo, sidiq va o'zing qabul qiladigan amallardan bo'lishini nasib qilgin. Parvardigoro bizlarning duolarimizni ijobat bo'lishiga to'sqinlik qilib turgan barcha gunohlarimizni afv qilgin. Qadamlarimizni Parvardigoro o'zingni roziligingga sobit qadamlardan bo'lishligini nasib qilgin. Ahllarimizni, farzand zurriyotlarimizni ahli Qur'onlardan, olim bo'amallardan, millat uchun xizmat qiladigan yetuk mutaxassislardan bo'lishini nasib qilgin. Bu jamoatimizni xizmatida bo'lib turgan imom domlamiz, mutavallilar, muazzinlarimiz, qorilarimizni Alloh taolo umrlarini ziyoda qilgin. Bu jamoatimizni masjidni obod qilib turganlariga Alloh taolo ikki dunyolarni o'zing obod qilgin. Yangi masjid qurilyapti ekan, bu masjidga xizmat qilayotgan birodarlarimizni jannatdagi ulkan qasrlar bilan o'zing ziynatlagin. Jannatni xurlari bilan ko'zlarini quvontirgin. Bu savol bergan birodarlarimiz, savol bera olmay qolgan birodarlarimiz. Ilm talabidagi ajrli mukofotlar bilan bularni ham Alloh taolo o'zing xursand qilgin. Zurriyotlaridan olim bo amallarni o'zing chiqargin. Yoshi ulug'larimizni duolarini ijobat qilgin. Masjidimizni Alloh taolo obod bo'lib to qiyomatgacha xizmatda bo'lishini nasib qilgin. Va sallallohu va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Şu an gittiğimiz bana bir çıkardı da